Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bizga qilgan armog'onlarini aslida sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. U kishining bizlarga olib kelgan hadiyalari, sovg'alari, to'g'ri yo'lga boshlashlaridagi ma'lumotlar, irshodotlarni sanaydigan bo'lsak, vaqt ham yetmaydi. Hozir aynan mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ummatga qilgan armug'onlari haqida qisqacha suhbat qilib berishliklari uchun so'z navbatini Anvar domlaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Aziz mehmonlar, muhtaram ustozlar, ijozatingiz bilan bugungi anjuman dasturiga kiritilgan ushbu maqolani o'qib eshittiramiz. Risolai Muhammadiyaning 6 armug'oni va ularning insoniyat tarixidagi ta'siri. Muhammad alayhi salom payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin islom ta'limotlari tufayli olam butunlay o'zgarib ketdi. Insoniyat qurg'oqchilikdan serobchilikka, qahraton qishdan gullab yashnagan bahor fasliga o'tdi. Odamlarning tabiati ham o'zgardi. Qalblar Allohning nuri ila munavvar bo'ldi. Inson o'zi avval bilmagan yangi lazzatni, ya'ni iymon halovatini topdi. Misli ko'rilmagan huzur halovatga yetishdi. Toshdek qotgan qalblar iymon harorati ila jonlandi. Aqllarga nur, qalblarga surur kirdi. Insoniyat jaholatdan ma'rifat tomon yuzlandi. Mag'rib va mashriq, arablar va ajamlar, Misr va Shom, Turon va Eron, Afrika va Andalus, Hindiston va Jazoir barcha-barchasi islomiy fayzdan bahramand bo'ldi. Risolai Muhammaddan boshlab yangi olam boshlandi. Bu risolat insoniyatga yangi ruh, yangi harakat, himmat, orzu, izzat va karomat, to'g'ri maqsad, oliy maqom g'oya berdi. Ushbu armug'onlar tufayli insoniyat yangicha ulug'vorlikka, madaniyatga, dunyoqarashga, ixlosga ega bo'ldi. Risolai Muhammadiya jahiliyat botqog'iga botgan, zalolatga ketgan, halokat jar yoqasiga kelib qolgan insoniyatni muqarrar o'limdan qutqarib qoldi. Bir-biriga yov bo'lgan, bir-birining qoniga tashna bo'lgan odamlarni do'st, birodar tutintirdi. Qur'oni Karim ushbu manzarani hech bir rassom, adib, rivoyatchi yoki tarixchi tasvirlay olmaydigan darajada aniq tasvirlab bergan. Bismillahirrohmanirrohim. Va Allohning sizga bo'lgan ne'matini eslang. Bir vaqtlar dushman edingiz, bas qalblaringizni ulfat qildi. Uning ne'mati ila birodar bo'ldingiz. Olovli jar yoqasida edingiz, undan sizni qutqardi. Risolai Muhammadiyaning insoniyat tarixidagi bu ulkan xizmatini qalam bilan, lug'aviy qudrat bilan va bayoniy salohiyat bilan vasf qilib bo'lmaydi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambar etib yuborilgan zamonda insoniyat ijtimoiy va axloqiy tushkunlikda edi. Butparast edi. Xamr, qimor, fahshga rujuv qo'ygan edi. Zulmi istibdodga asir edi. Yosh qizchalarni tiriklay kumushgacha borib yetgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning o'zlari ushbu holatni shunday tasvirlaganlar: "Men va mening ummatim xuddi olov yoqib o'tirgan odam hamda o'sha olovga kelib tushayotgan kapalaklarga o'xshaymiz. Men sizning belbog'ingizdan tutib turaman, sizlar esa o'zingizni olovga urasiz." Xullas, jahiliyatning poydevori o'z o'rnidan ko'chgan, hatto parchalanib ketgan edi. Uni isloh qilishdan umid yo'q edi. Insoniyat o'zining qismati ne kechishini kutar edi. Ana shunday bir paytda Muhammad sallallohu alayhi va sallam yuborildilar va u zotga "Biz seni faqat olamlarga rahmat qilib yubordik" deb nido qilindi. Risolai Muhammadiyaning 6 armug'oni va ularning insoniyat tarixidagi ta'siri. Endi Risolai Muhammadiyaning bashariyatni isloh qilish, to'g'ri yo'lga boshlash, uyg'otish va rivojlantirish uchun taqdim qilgan ko'plab armug'onlardan 6-tasini zikr qilib o'tamiz. Birinchisi, pok va ravshan tavhid aqidasi. U zot sallallohu alayhi va sallamning eng ulkan armug'onlaridan biri insoniyatga pok va ravshan tavhid aqidasini taqdim qilganlaridir. Bu mo'jizaviy aqida barcha botil olahalarni parchalab tashladi. Inson o'zi yasagan narsalarga sig'inar,
ulardan qo'rqar edi. U nafaqat oy, quyosh, tog'larga, suvga, daraxtga, hayvonga, arvohlar va shaytonlarga, balki hasharot va qurt-qumursqalarga ham sajda qilar edi. Insonning butun hayoti turli vasvasalar, xom xayollar va himalar, alg'ov-dalg'ov fikrlar bilan o'tar edi. Tabiiyki, natijada u qo'rqoq, zaif, beqaror kimsaga aylanib qolgan edi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ana shunday ayanchli holga tushib qolgan insoniyatga pok, daqiq, sodda va oson ravshan tavhid aqidasini armug'on etdilar. Bu aqida ila insoniyat barcha xavf va qo'rqinchlardan qutulib, faqat Allohdan qo'rqadigan bo'ldi. Inson qazoi qadarning har bir yaxshi yu yomoni faqat Allohdan ekaniga, u zotning yagona o'zigina bashariyatning barcha ehtiyojlarini qondirishiga aniq ishondi. Ushbu yangi ma'rifat tufayli uning nazarida butun olam o'zgacha bo'ldi. U barcha qullik va qaramlikdan ozod bo'ldi. Fikrni chalg'itadigan barcha narsalardan qutuldi. U o'zining kimligini angladi, Robbini tanidi, xoliqiga itoat qilib, uning amrlarini bajarishga o'tdi va shu bilan insoniylikning ulug' sharafiga erishdi. Ushbu tuhfa Risolai Muhammadiyya insoniyatga hadya qilgan tuhfalarning eng qimmatlisi bo'ldi. Endi ikkinchisi insoniyatning birligi va bashariyatning tengligidir. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning olamga taqdim qilgan ikkinchi armug'onlari insoniyatning birligi, bashariyatning tengligidir. Bungacha odamlar turli xalqlar, qabilalar, irqlar va tabaqalarga bo'linar edi. Ulardan ba'zilari oliy, yuqori tabaqa, boshqalari past, quyi tabaqa hisoblanardi. Ular orasidagi tafovut juda katta bo'lib, ba'zan inson bilan hayvon, xur bilan qul va hatto obid bilan ma'bud orasidagi tafovutga teng kelar edi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uzoq davom etgan sukunat va zulmatdan so'ng butun olamga go'yo shunday xitob qildilar. Ey odamlar, sizning Robbingiz birdir, sizning otangiz birdir. Barchangiz odam avlodisiz. Odam esa tuproqdandir. Allohning huzurida eng mukarramingiz taqvodorrog'ingizdir. Arabning ajabdan taqvodan boshqa fazli yo'qdir, dedilar. Ushbu e'lon o'zida ikki haqiqatni mujassam qilgan bo'lib, ikkisi ham eminlik va tinchlikning asosiy tayanchidir. Barcha zamon va makonlarda shu ikki asosda tinchlik bo'lgan. Ularning biri Robbning birligi, ikkinchisi esa bashariyatning birligidir. Inson insonga ikki taraflama birodardir. Biri Robbning birligi uchun, ikkinchisi otaning birligi uchundir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu boqiy kalimalarni vidolashuv hajida e'lon qilgandilar. Uchinchisi insonning mukarramligi va ulug'ligi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bashariyatga taqdim qilgan uchinchi ulkan armug'onlari insonning mukarramligi va ulug'ligidir. Risolai Muhammadiyadan avval inson xorlik va zorlikning eng tuban darajasiga tushgan edi. Yer yuzida undan haqirroq narsa yo'q edi. Insonning qoni va go'shti but sanamlarga, hatto hayvonlarga qurbonlik qilinar edi. Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyatga uning sharafini, obro'-e'tiborini va qadr-qimmatini qaytarib berdilar. Insonning ushbu borliqdagi eng aziz va mukarram mavjudot ekanini, eng qimmatbaho javhar ekanini e'lon qildilar. Zero insondan ko'ra muhabbatga, muhofazaga haqliroq va loyiqroq hech narsa yo'qdir. Islom insonning martabasini eng yuqori nuqtaga ko'tardi. Va Alloh taolo Qur'oni Karimda bu haqda shunday marhamat qiladi. Batahqiq biz bani odamni aziz va mukarram qilib qo'ydik. Ularni quruqlik va dengizda ulovlar ko'tardik. Pok narsalardan rizqlantirdik va o'zimiz yaratgan ko'p narsalardan mutlaqo afzal qilib qo'ydik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Allohning rahmatiga erish uchun bani odamga rahim ko'rsatishni asosiy shart qilib qo'ydilar. Rahman rahim qiluvchilarga rahim qilur. Sizlar yerdagi bandalarga rahim qilsangiz, osmondagi zot sizlarga rahim qilur, dedilar. Risolai Muhammadiyadan avval bir odamning shahvati, havoyi nafsining bahosi minglab, yuz minglab odamlarning jonidan qimmatroq va yuqoriroq edi. Bir mustabid zolim istagan yurtini vayron qilib, xalqlarini qul qilishi hech gap emas edi. U o'zining pastkash niyatiga erishish yo'lida odamlarni o'ldirib, nasllarni va hosillarni yanchib, ho'l quruqni payxon qilib bitirishi hech gap emas edi.
Ana endi armug'onning 4-inchisi bu umidsizlik va shumlanishga qarshi kurash. Insonlarda orzu umidni va o'ziga ishonch ruhini tiriltirish. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning olamga taqdim qilgan 4-inchi buyuk armug'onlari umidsizlik va shumlanishga qarshi kurash va insonda orzu umidni va o'ziga ishonch ruhini tiriltirish bo'ldi. Islomdan oldin insoniyat Allohning rahmatidan noumid edi. Turli dinlar insonni azaldan osiy va gunohkor deb hisoblar. Masih alayhissalom ana o'sha gunohlar uchun kafforat va qurbon bo'lgan degan tushunchani olg'a surar edi. Natijada bu e'tiqod millionlab kishilar qalbiga shumlanish, kelajakdan va ilohiy rahmatdan noumidlik ruhini singdirdi. Ana shunday bir vaqtda payg'ambar alayhissalom yangi tug'ilgan insonning pok-pokiza ekanligi, unga hali biror narsa bitilmagani, unga eng go'zal narsalar naqsh qilinishi, eng go'zal yozuvlar yozilishi mumkinligini e'lon qildilar. Har bir inson o'z hayotini o'zi boshlashi, savob, gunoh va jannat va do'zax uning amaliga qarab bo'lishini e'lon qildilar. Qur'oni Karim inson faqat o'z amali uchungina mas'ul bo'lishini, qilgan ishiga qarabgina savob yoki iqob olishini ta'kidladi. Hech bir yukli jon boshqaning yukini ko'tarmas. Har bir insonga o'z qilgandan boshqa narsa yo'q va albatta uning sa'yi harakati tezda ko'rinar, so'ngra jazo mukofoti unga to'liq berilar. Ushbu e'lon insonning o'z tabiatiga va tabiiy imkoniyatlariga nisbatan yo'qolgan ishonchini qayta tikladi. Inson o'ziga islom bergan azimat, himmat va quvvat ila o'z kelajagini va butun bashariyat kelajagini barpo qilishga kirishdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ma'siyatlar, gunohlar, xatolar va adashuvlar inson hayotidagi o'tkinchi narsalar ekanini, inson ularni bilmasdan g'ururga ketib, tushunmasdan shaytonning ig'vosiga uchib, havoi nafsning quyiga tushib qolishini e'lon qildilar. U zot yaxshilik, gunohni e'tirof qilish, afsus, nadomat kabi xislatlar insonning javharida borligini va Allohga yolvarish, tazarru qilish va gunohdan butunlay qaytishga azmu qaror qilish insonning sharafi va odam otodan qolgan meros ekanligini ham e'lon qildilar. 5-inchisi din va dunyoni jamlash, tarqoq saflarni hamda tijoriy jamoalarni birlashtirish. Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyatga taqdim qilgan 5-inchi buyuk armug'on din va dunyoni jamlash, tarqoq saflarni jipslashtirish hamda tijoriy jamoatlarni birlashtirish bo'ldi. Islomdan boshqa barcha diyonatlar inson hayotini ikki qismga, din va dunyoga ajratar edi. Din va dunyo ahli bir-birlaridan ajralibgina qolmay, balki oralarda qalin to'siq ham bor edi. Ikki tomon bir-biriga mutlaqo zid qo'ylar, ularning har biri din bilan dunyo o'rtasida husumat bor deb bilar edi. Inson bu ikkisidan birini tanlamoqchi bo'lsa, albatta ikkinchisidan voz kechish kerak deb hisoblashar, bir vaqtning o'zida ikki kemaga minish mumkin emas deyshar edi. Bu dunyoda moddiy muvaffaqiyatga erishish uchun oxiratni boy berish, Allohdan yuz o'girish kerak deb o'ylashar edi. Ularning fikricha diniy va axloqiy ta'limotlarni tark qilmay turib hech narsaga erishib bo'lmas, tarki dunyo qilmay turib esa dindor bo'lish mumkin emasdek edi. Shu tariqa inson moddiy ehtiyojlarni qondirishni, lazzatlanishni qoralaydi deb o'ylab qoldi. Natijada ko'plab aql zakovat va ilmu irfon sohiblari dindan yuz o'girib dunyoga yuz tutdilar. Din bilan dunyo orasidagi ushbu ajralish, din arboblari bilan dunyo ashoblari orasidagi o'zaro dushmanlik, xudosizlik va dinsizlikka keng yo'l ochdi. Buning birinchi qurboni g'arb mamlakatlari bo'ldi. Keyingi qurboni esa unga fikr, madaniyat va ilmda qaram bo'lgan xalqlar bo'ldi. Ammo risolai Muhammadiya har qanday amal va axloqning asosida niyat, maqsad yotishini e'lon qildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam amallar niyatga bog'liqdir. Har bir kishiga niyat qilganiga yarasha bo'ladi dedilar. Ba'zi ulamolar ushbu hadisning sharhida quyidagilarni keltirishadi. Hozirgi kunimizgacha fizika va ximiya olimlari ana shu moddalarni birlashtirish asnosida oltin yaratishni ko'p tajriba qilib ko'rishdi. Hanuz u niyatlarga yetishgani yo'q. Lekin bizning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytgan ushbu amallar niyatga bog'liqdir hadislari har qanday amalimizni ana o'sha oltin amalga aylantirishini aytishdi. Demak, inson nafaqai ro'zg'or uchunmi, boshqa maqsaddami, ko'chaga chiqadimi, har birida niyatini to'g'irlab,
Allohning roziligi va rasulining sunnatiga muvofiq qilsa, albatta u o'sha amalini oltinga aylantirishini aytishdi. Ixlos bilan Alloh roziligi uchun Allohning amriga bo'ysunib qaytargandan qaytarib qilingan har bir amal Allohga qurbat hosil qilish vositasidir. Ana o'sha vosita ila iymonning oliy maqomlariga, dinning yuksak martabalariga yetishi mumkin bo'ldi. Niyatga qarab har qanday tabiiy, moddiy yoki boshqa ehtiyojlarni halol qondirish ibodat hisoblanadigan bo'ldi. Bu ulkan armug'on tufayli din bilan dunyo orasidagi ajralish yo'qoldi. Doimiy husumat va adovatda bo'lib kelgan bu ikki narsa bir-birilan do'stlashdi. U zot insoniyatni ikki bir-biriga qarama-qarshi jabhadan qutqarib, iymon va savob, bashariyatga mehr, Alloh roziligini tilab qilish jabhasiga birlashtirdilar. Butun ummatni ushbu jamlovchi duo ostida birlashtirdilar. Robbimiz, bizga dunyoda ham yaxshilikni, oxiratda ham yaxshilikni bergin va bizni do'zax azobidan saqlagin deb. Ushbu armug'on tufayli inson bir-biriga do'st bo'ldi. Adovat o'rnini sadoqat egalladi. Bu ulug' yo'lda podshohlarni faqirlar jandasida, zohidlarni podshohlar zinatida, hilm tog'lari yo ilm ummonlarini, tunda obidlar va kunduzi otliqlarni ajoyib bir uyg'unlikda ko'rish mumkin. Mana endi o'sha armug'onning 6-chisi va oxirgisi maqsadu g'oya amal va kurash maydonini tayin qilish bo'ldi. Risolai Muhammadiyaning insoniyatga armug'on etgan 6-chi ulkan xizmati maqsadu g'oya amal va kurash maydonini tayin qilib berilishi bo'ldi. U zot insonni o'ziga munosib maqomga qo'ydilar. Unga kuch-quvvat va imkoniyatlarni eng to'g'ri va foydali yo'lga sarflashni o'rgatdilar. Risolai Muhammadiyadan avval insoniyat o'z maqsadini aniq bilmas, qay tarafga yuzlanishini idrok eta olmasdi. Borar joyi qayerdaligini ham anglamas edi. U o'z kuch-quvvatini, imkoniyatlarini qanday tasarruf qilishni ham bilmas edi. Jahiliyat davridagi inson uchun eng oliy maqom ko'proq mol-u dunyoli bo'lish, yaxshi taom va chiroyli kiyimga ega bo'lish edi. Muhammad alayhissalom kelib, insonning haqiqiy maqsadini va asl g'oyasini uning ko'z oldiga keltirib qo'ydilar. U zoti baborakot insonning mehnati, sa'y harakati qobiliyati, orzu niyati qay tomonga yo'nalgan bo'lishi kerakligini ko'rsatdilar. Bu maqsad Allohni tanish, uning sifatlarini, qudratini, hikmatini bilish, osmonlar va yerning kengligini, ulug'ligini, abadiyligini anglash, iymonga erishish, Allohning roziligini qozonish, uning qadaridan rozi bo'lish, qurbatning oliy darajalarga yetish, halollikka, tavoziyga, tinchlikka, bunyodkorlikka intilish, insoniyat kelajagi va ravnaqiga xizmat qilish va shu yo'l bilan hatto muqarrab farishtalar ham erisha olmaydigan darajalarga erishishdir. Insonning haqiqiy saodati ana shudur. Insonning chinakam kamolati, qalbi va ruhining meroji ana shudur. Bu buyuk o'zgarishlar Muhammad alayhissalomning mo'jizalaridan, u zot qoldirgan izlardan biridir. Barcha va zamonlar va makonlarni qamrab olgan ilohiy rahmatning fayzidir. Shu bois Risolai Muhammadiyya Alloh taoloning insoniyatga ko'rsatgan cheksiz rahmatidir. U ulug' Alloh haq so'yladi. Astaizu billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz seni olamlarga rahmat qilib yubordik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.